Assalomu alaykum. Uzcrypto AirDrop kanali a'zolari, bugun sizlar bilan Huobi'da Prime List va Candy Drop hamda NFT quyonlari Premium Box haqida gaplashib o'tamiz. Bundan oldin biz kichkina iltimosimiz bor edi. Kanalimiz rivojlanishi uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar va bu siz uchun ham, biz uchun ham foydali bo'ladi. Demak, bizning videolarimizni tomosha qiling. Bundan oldimiz Candy Drop haqida va NFT quyonlari haqida va bundan tashqari Faiz AirDrop haqida ma'lumot berganmiz. Do'stlar, kimda kim biz chiqarayotgan videolardan ozgina bo'lsa ham daromad olgan bo'lsa, agar video opisaniyasida daromad oldim deb yozib qo'ysin. Va agar qancha daromad olgan bo'lsa, shunchani yozib qo'ysin yoki Telegram kanalda bildirga qo'ysin. Biz videoni boshlaymiz. Biz birinchi navbatda Huobi'dan ro'yxatdan o'tishimiz kerak. Bizda ro'yxatdan o'tish videosi allaqachon joylangan va ushbu video yuzida $300 bonus olish qilib yozib qo'yilgan. Biz Huobi birjasiga kiramiz. E'tibor beringlar, men allaqachon kirganim uchun 4 dan 4 ko'ryapman. Sizlar login qilib kirasizlar. Ro'yxatdan o'tish havolasi video opisaniyasida bo'ladi. Qo'llab-quvvatlayotgan hamma uchun rahmat. Xo'sh, endi biz qanday qilamiz? Bizda kirganimizdan so'ng mana shu yerda Plato Prime List turibdi. Lekin mana bu bannerlarda ham ko'rishingiz mumkin. Plato AirDrop bitta bosamizda uning ichiga kiramiz. Va uning shartlarini bir boshdan bajarib chiqamiz. Mana shu Plato AirDropimiz, ya'ni Plato Sale 2 gündən keyin 21 saatı 2 minutdan sonra başlanadı. Bu 2 gündən keyin gedib bir saat 15:00-lara to'g'ri keladi yoki 1-lara to'g'ri keladi, har xil vaqtlarda to'g'ri keladi. Bizning vaqt bilan, ya'ni hozir hisoblab ko'rib aytsam aniqroq bo'ladi. Bu bizning shartimiz quyidagicha, ya'ni to'g'risi to'g'risi uchun biz $500lik savdo hajmini bajarib qo'yishimiz kerak bo'ladi. $500lik savdo hajmini bajarganingizdan so'ng sizga bitta, ya'ni omadli chipta beriladi. Buni olib qo'yishlaringiz mumkin bo'ladi bemalol. Mana bu yerda men birinchi kunda $7665 savdo qilganman. Shundan 1916 dollar hisoblagan. Ya'ni ma'lum 1%ini hisoblaydi. Misol uchun siz 5 kunlik, 4 kunlik ketmaga savdo qilasiz, uning ma'lum bir miqdorini hisoblaydi va $500 qiladi. Foiz hisobida 4 kunga bo'lib 520%danmi shunday hisoblagan. Xo'sh, mana bu yerda ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng mana bu ro'yxatdan o'tdi degan tugma chiqadi. Join AirDrop price sale chiqadi. Bo'lsasizda savdoni qilasiz. Shundan so'ng mana bu yerda vaqt ketadi. E'tibor beringlar. Mana bu yerda vaqt ketganidan so'ng mana bu yerda 22-sana 10:00 da 30 bo'yicha 10:00 da o'tiribdi. Bu yerda bir shu uchlar atrofida to'g'ri keladi. Mana shu yerda keyin registratsiya degan tugma chiqadi. Mana bu yerda registratsiya degan tugma chiqadi. O'sha registratsiya degan tugmani bosishga ulgurishlaring kerak bo'ladi. 1 soat vaqt bo'ladi. Registratsiyani bosishga ulgurganlar bu yerda ishtirok etadi. Shundan so'ng savdo tokenlar tarqatish uchun yana 1 soat vaqt ketadi, 12:45 gacha. Shundan so'ng hamma tarqatadi, tarqatgandan so'ng bizning hisobimizga token kelib tushadi va qidada bir 1 soat orasida savdoga chiqadi, ya'ni savdoga yuboriladi token. O'sha umumiy ta'minot 10 milliard va kalkulyatsion 30 million tashkil etadi. Sale price de 0.01 dan sotiladi. Ko'ramiz, kamida 5x yoki 20x berish ehtimoli bor. Shu yerni o'zida biz bir nechta vazifani bajarganimiz uchun $1000gacha pul ishlab olishimiz mumkin bo'ladi. Bu yerda to'liq ma'lumotlarni tanishib chiqishlaringiz mumkin boshqa ma'lumotlar bilan. Bu yerda e'tibor beringlar, savdo qilish mumkin bo'lmagan shartlar mavjud bu yerda. Bu yerda 2022-yil 22-aprelgacha siz KYC'dan o'tib bo'lgan bo'lishingiz kerak. 10:00gacha e'tibor beringlar, shu paytda boshlanadi va $500lik savdo hajmini bajargan bo'lishlaring kerak. 19-aprel 9:45gacha va aprel 22:00gacha boshlangan sanasi e'tibor beringlar, bugun boshlandi bu narsa. Xo'sh, bundan tashqari 500 maksimum bitta. Bitta odam bitta tiktek olish imkoniyati bor ekan, ya'ni xohlagancha savdo qilsangiz ham bitta tiktek berar ekan bu degani. Bundan tashqari mana bu yerda ko'rsatarim ki, bu kamida bir 6000 ta odamga beradi, adashmasam. Xo'sh, mana bu yerda qolgan shartlar bilan tanishamiz. Bu yerda aytib o'tiribdi, mana bu paralarda umuman savdo qilib o'tirmang. Bu paralarda savdo qilsangiz agar hisobga olinmaydi. Hech qanday hisobga olinmaydi, shu narsani unutmanglar. Bundan tashqari sizning hisobingizda $50 pul bo'lishi kerak. Ya'ni 2022-yil 10-apreldan 10:00dan keyin hisobingizda kamida $50 pul bo'lishi kerak. Undan ko'p emas, kam emas. Bir xil 50 bo'lishi kerak. Ko'p bo'lsa ham farqi yo'q, lekin 50dan kam bo'lmasligi kerak. Shuni unutmanglar. 22-aprelda bu narsa, ya'ni 2 yarim kun, 3 kunda pastda. Bu yerda boshqa narsa qolmadi. Savdo qilish uchun trade bo'lim o'tamizdi. Biz mana shu bo'ya belgilagan paralardan boshqa hammasida savdo qilamiz. Savdo qilish uchun men tavsiya qilayotgan narsam bu Litecoin va USDT parada savdo qilishni tavsiya qilaman, chunki komissiya narxlari uncha katta o'ynamaydi, ya'ni narxlar uncha
tafovuti juda yuqori emas. Mana Litecoin yo'lni qidirib savdo qilishlari mumkin. Mana e'tibor berishlari mumkin 46 sent 45 sent mana 42 sentdan sotib olyapti, keyin bu yerda 43 sent. Uncha ko'p farq bo'lmaydi va uncha ko'p zarar ham bo'lmaydi. Agar sizlarda yangi ro'yxatdan o'tgan akkaunt bo'lsangiz, deposit qilganlaring uchun sizlarga point kart beradi, ya'ni komissiya uchun point kartdan beradi. Xullas, mana shu yerda ketma-ket savdo qilasizlar, 500 dollar savdo hajmini egallagandan keyin bo'ldi, yetadi. Keyin kutasizlar faqat 2022 yil 22 aprel soat 10:00 ni. Bo'ldi, endi biz bu haqda gaplashib o'tdik. Qanday drop? Qanday drop mana bu yerda joylashgan. Bemalol qanday dropda bir necha marta biz yutdik, pulini ham ko'rsatdik. Xudoga shukr, yaxshigina daromad olyapmiz qanday dropdan ham. Bir nechta vazifa bajarganimiz uchun. Bu yerda qilayotgan ishingiz 300 dollarlik savdo hajmini bajarishingiz kerak bo'ladi. Mana misol uchun 7909 dollarni hisoblab olgan. Juda ko'p savdo qilganman. Kunlik shundan ko'p ortiqcha savdo qilaman-da. To'g'risi. Mana bu yerda GCT mana 460 46 ekan 576 kishi o'zi qo'shilibdi. Chess yana Congressun Yur Sukisi Fatsant. Bitta nima berdi? Quyon berdi. Mayli, chess tekshirib ko'ramiz bu bir marta. Sizlar bilan birga quyonni lekin bir adilni tushuntiraman. Mana GCT'ga obuna bo'lganman, qo'shilib o'tiribdi. Mana 429 kishi, 18'i 11 da, ya'ni bizni vaqtga aniq esim yo'q qachonga to'g'ri kelishi, lekin bu 21 sanada bo'ladi. 04/21 da deb aytdim. 5000 kishi taqdirlanadi va GCT 442 beradi. Bu salkam 30 dollar degan. GCT narxi hozircha 459 edimi, shunday edi. Yomamas, o'sh ketdik. Bu yerda mana shunday savdoni bajarasizlar, savdoni bajargandan keyin join degan tugman bo'lsa sizlar. Bo'ldi, bu yerda boshqa narsa qolmadi. Misol uchun mana o'tgan face degan tokenni yutgan, hali listing bo'lgan yo'q, ma'lum sababga ko'ra. Bu yerda narsalarni tushunardik. Biz endi Prime Box ga o'tamiz. Mana shu tugman bo'lsa Prime Box ga o'tamiz. Prime Box'ni ham o'zining shartlari bor. Siz quyonlarni kiyintirishingiz kerak. Mana bu yerda quyonlarni kiyintirgandan so'ng, mana shu yerda generator degan tugma chiqadi. Mana shu generator degan tugma bo'lsa, sizlarga pul chiqishadi. Pul chiqadi. Agar tuxum chiqsa, mazza qilasizlar. Ya'ni tuxumda pul bor. Agar shapka bo'lib boshqa chiqsa, foydasi yo'q ularni. Do'stlaringiz yuborishlaring mumkin. Mana bu yerda keyin savdo qilsalaring, misol uchun 0 dan 3000 dollargacha savdo qilsalaring, karta olasizlar, ya'ni har 1000 dollargami shunchaga karta olinadi. Biz 74 tagacha karta olishimiz mumkin bu yerda point card, ya'ni aylantirish kartasi, ya'ni mana exchange tugmasi bo'lishi orqali aylantiradi. O'zimda bitta bor. Bundan tashqari mana bu yerda har xil quyonchalar rasmi chiqadi. O'sha quyonchalarni bosib turishingiz kerak va mana bu yerda yig'iladi u. Ular yig'iladi, keyin mana shu tugma, ya'ni generator tugmasi ishga tushadi. Mana shuni bo'lsa, mayli hozir bitta qolgan, bitta chiqsa, yana bir generator ishladi. Bundan tashqari mana bu parada savdo qilsangiz ham bitta nima beradi? Imkoniyat beradi. Har bitta imkoniyati mana shunda 500 dollarlik bajarasiz, bitta imkoniyat, uchta imkoniyat yana bitta beradi. Bundan tashqari mana bu yerda bu shartlarni ko'rishlar bu qo'shilganlaring uchun ham beradi. Bu shartlarni ham bajarishni tavsiya qilaman. Bu Reward Hub bo'limida yana bitta bonusli narsalar bor. Shuni gaplashib o'tay. Bu yerda siz savdo qilganingiz uchun mana chest degan tugma bo'lsa sizlar har kun shu yerda sizlarga 100 dollarlik voucher va 20 dollarlik point card beraman. 100 dollarlik point card va 20 dollar bo'ladi. Qachonki siz 20 dollarlik point card olishingiz uchun 100 dollar savdo qilishingiz kerak. 500 adashmasam 100 dollarni olishingiz uchun 10000 dollar savdo qilishingiz kerak bo'ladi. Menga olganman, menga xavfsizlik tizimi yongani uchun menga bermayapti hozircha. Mayli, hech qachon kerak emas, men ko'rishlaring mumkin. Xo'sh, mana bu yerda yana bonusli nimalar bor? Mana bu 1 Ethereum, 1 Bitcoin, 500 USDTgacha yutib olish imkoniyatlaring bor. Hozir menda 4 ta bug bor. Nasib bo'lsa, yana bo'ladi. Bu tadbir 27 kun davom etadi. 5 bag bilan 1 Ethereumgacha yutib olish imkoniyatim bo'ladi mana. Sochi Drav degan tugma bo'lsamiz, inflyatsiya badge bitta yetmayapti. Uni ham nasib bo'lsa olaman va qatnashaman. Xo'sh, yana bir yerda nima bor? Mana bular bajarganlaring uchun ham yana olasizlar mana 4000 balans bo'lishi kerak. Point card exchange bo'limiga o'tib savdo qilasizlar va buni yetti inflyatsiya badge mana 500 bak bo'lgan paytda buni olishlaring mumkin. Ya'ni quyonlarni qancha ko'p yig'salaring, quyonchalarni shuncha ko'p olaverasizlar. Misol uchun menda hozir mana 4 ta. Ertaga yana beradi mana shuni chest degan tugman bosish orqali.
5-chi, 6-chi kun va shunday tarzda oxirgi kuni 7-chi kunda menga plus 8 ta beradi. Sizlar do'stlaringiz taklif qilganlaring uchun ham beradi. Undasha mana bu savdo qilganlaring uchun ham yana doji bonuslarni beradi. Prime Box da mana shularni bajarsangiz, Candy Drop da qo'shilganlaring uchun ham yana bitta imkoniyat beradi sizlarga aylantirishga. Bemalol ishtirok etishlaring mumkin. Har bir referral komissiyani bajarganlaring uchun ham bitta point kart beradi. Shu tarzda davom etasizlar. Shundan so'ng yana bu exchange tugmasi ham ishlab turadi. Buni ham qabul qilishlaringiz mumkin. Exchange tugmasi bitta bo'lsangiz qani nima chiqadi? Bismillah. Mana narsa chiqdi. Ne? Mana shu narsa chiqsa asabingiz buziladi. To'g'risi, mana ham asabim buzilyapti. Keraksiz narsalarni berib o'tiribdi, hech qisi yo'q. Mayli, sabr qilamiz va keyingisini kutamiz. Bu yerda boshqalar ham bor 3-4 xili. Keyin mana neft not start 3000 va mayli biz ketdik. Ush, endi bu yerda tushuntiradigan narsa qolmadi va biz mana bu account bo'limiga o'tamiz. Point card. Point card mana bu yerda hisoblanadi. Point card bitta bosish orqali biz ko'rishingiz mumkin, nechta point card berishlari va qachongacha muddati bo'lishi mumkin. Men point kartim tugagan. Sizlarda esa yangi ro'yxatdan o'tganlar uchun eslatib o'tay. Biz aytib o'tdik, $500 bonuslar bor. Mana shu bonuslar vazifani bajarganlaring uchun olasizlar va zadani bajarganlaring uchun yaxshigina daromad olishlaring mumkin bo'ladi. Xo'sh, bu yerda hozircha shu narsani tushuntirmoqchiman. Keyingi videoda biz to'liq Prime listda jonli efirda qatnashamiz. Nasib bo'lsa agar sizlar bilan o'sha kungacha xudo xolisa jonimiz sog' bo'lsa birga qatnashamiz. Videolarim sizga tushunarli bo'layotgan bo'lsa agar kanalga obuna bo'lib qo'yishni va like bosish orqali video manzur bo'layotgan va tushunayotganingizni tasdiqlashingizni so'rab qolardim va kanal rivojlanishi uchun hissangiz qo'shishingizni ham so'raymiz. Kanal qancha tez rivojlansa, biz shuncha ko'proq video chiqaramiz va ko'proq narsani tushuntiramiz. Misol uchun hozir men tushuntirayotgan narsalarni boshqa investorlar bu narsani pulga sotadi. Men sizlarga bu narsani tekinga tushuntiribman. Yaxshi, nima deydi? Shunga yarasha kanalni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umidda bo'laman. Bizni hozirgi nimamiz shundan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.